mesela kendi kendi uzunuzda urun basarında koşup gibar. Üyede şimdi etkiler bugün hakikaten azı bula karar bula bir kurs etmeli. Davlatimiz rahbari 2017 yil 24 aprelda 2017-2021 yillarda ko'p xonadonli uy-joy fondini saqlash va undan foydalanish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorini imzoladi. Ushbu qaror ijrosini ta'minlash maqsadida aniq manzilli chora-tadbirlar dasturlari ishlab chiqildi. Belgilangan ishlarni amalga oshirish uchun jami 18 milliard 237 million so'm mablag' ajratildi. Ushbu mablag'lar hisobidan viloyatdagi jami 136 ko'p qavatli uylar ta'mirlanishi va unga tutash hududlar obodonlashtirilishi belgilab olindi. Aynan shu mavzuda Qashqadaryo viloyati uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi huzuridagi ko'p xonadonli uy-joy fondidan foydalanishni nazorat qilish inspeksiyasi va ommaviy axborot vositalari ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi. Asosiy mavzuga qaytadigan bo'lsak, ko'p savollar noqonuniy qurilish bo'yicha, obyektlar bo'yicha savollar ko'p tushdi. Bu bo'yicha mana hozir o'sha inspeksiya boshlig'i Abdurasul aka savolga to'g'ri javob berdi deb o'ylayman. Lekin qo'yilgan nimalar savollar o'rinli, haqiqatan ham noqonuniy qurilgan obyektlar juda ko'p. Buni etap-etap hozir o'sha dastur ishlab chiqilgan, bu dastur bo'yicha kunlik o'sha monitoring olib borilyapti. Endi faqat o'sha fuqarolarimizga endi to'g'ri tushuntira bilishimiz kerak. O'sha qurilgan obyektlar qaysi bir tomondan o'sha uyni kommunikatsiyasiga ta'sir qiladi. Mana hozir aytib o'tdilar, o'sha podval qismiga kirish joyida qandaydir noqonuniy nima qurilgan, yo'q reshotkalar qilib olingan, kimdir kirish yo'laklariga qandaydir bir tutash joylarga narsa qurgan. Bu ham o'sha uyni yon atrofidagi o'sha maydonchalarni ko'rinishini yomon ko'rsatadi. Ham qandaydir o'sha bezopasnost deymiz. Masalan, agar yong'in bo'lib qoladigan bo'lsa, maxsus mashinalar o'sha hududga kira olmasligi mumkin. Bu bo'yicha ish ketyapti. Anjumanda obod mahalla va obod qishloq dasturi doirasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlarning rejalari taqdim etildi. Unga ko'ra 2021-2022 yillarda obod mahalla dasturi doirasida Qarshi va Shahrisabz shaharlaridagi 2 mahallada joylashgan 7 ko'p qavatli uylarni ta'mirlash bo'yicha loyihalari shakllantirilgan. Xususan, kirish yo'laklarini, elektr taqsimlovchi shitlarini ta'mirlash, yoritish tizimlarini o'rnatish, shu bilan birga uy-joy fondi tutash hududlarini obodonlashtirish vazifalari belgilangan. Ushbu ishlarni amalga oshirish maqsadida mahalliy byudjet hisobidan 983 million so'm ajratilishi rejalashtirilgan. Bu yil mana shu viloyatimiz bo'yicha 2027 ta uylardan 491 ta uy ham joriy ham mukammal ta'mirlandi. Ular ichidan 121 ta uy, 2 qavatli uylar mukammal ham joriy ta'mirlanishi kerak. Undan tashqari fasad qismi, tom qismi hammasi o'sha yo'nalishlar bo'yicha dastur ishlab chiqilgan. Dastur bo'yicha hozir reja bo'yicha ish ketyapti. Tumanlarimizda kvartalma-kvartal bo'yicha ishlar bo'lib berilgan. Mana hozir agar ko'rgan bo'lsanglar, shu nimada planshetimizda ko'rsatilgandi. Har bitta yo'nalish bo'yicha 10%dan 20%, 30%gacha hozirgacha bajarildi. Endi mana hozir dasturni vazifasi bo'yicha hamma yo'nalishlar bo'yicha topshiriq qo'yilgan. Bu o'sha boshqarmamiz tomonidan kunlik monitoring olib boriladi. Bu ham viloyat hokimiyatiga, ham vazirligimizga kunlik ma'lumotlar yetkazilyapti. Obod qishloq doirasida G'uzor va Nishon tumanlaridagi 3 mahallada joylashgan 8 ko'p qavatli uylarni ta'mirlash rejalashtirilgan. Anjuman so'ngida jurnalist va blogerlar o'zlarini qiziqtirgan savollarini yo'lladilar.